Endi arkkosinus bilan tanishamiz. Dastlab arkkosinusning tarifini keltiramiz. Minus 1, 1 oralig'iga tegishli a sonining arkkosinusi deb quyidagi ikkita shartni qanoatlantiruvchi alfa burchakka aytiladi. Birinchi shart alfa burchak 0 pi oralig'iga tegishli. İkinci şart kosinus alfa a'ga teng, berilgan son a'ga teng. Şu ikkita shart bajarilsa alfa burchak a sonining arkkosinusi deyiladi va arkkosinus a bilan belgilanadi. Endi ayrim sonlarning arkkosinuslari bilan tanishib chiqamiz. Mana a ning mana bu qiymatlarida arkkosinus a ning qiymatlari nechaga teng bo'lishini ko'rib chiqamiz. Arkkosinus 0 pi taqsim 2 ga teng. Arkkosinus 1 taqsim 2 pi taqsim 3. Arkkosinus ildizosida 2 taqsim 2 pi taqsim 4 ga teng. Arkkosinus ildizosida 3 taqsim 2 pi taqsim 6 ga teng. Arkkosinus 1 0 ga teng. Bundan tashqari quyidagi tenglik bajariladi. Arkkosinus minus a pi minus arkkosinus a ga teng. Bu yerda a minus 1 1 oralig'idan olingan ixtiyoriy son. Berilgan a sonining arkkosinusini rasmda tasvirlash uchun biz ikki xil yo'ldan foydalanamiz. Birinchi xil yo'l birlik aylana yordamida. İkinci xil yo'l kosinus x funksiyasining grafigi yordamida. Dastlab birinchi xil yo'l bilan tanishib chiqamiz. Mana bizda birlik aylana tasvirlangan. Dastlab kosinus alfaning ta'rifini esga olaylik. Mana alfa burchak berilgan. Uni kosinus alfa deganda biz nimani tushunardik? Alfa burchakka mos keluvchi birlik aylanadagi m alfa nuqtani topamiz. Mana m alfa nuqta topildi. Bu nuqtaning absissasi kosinus alfa deb yuritilardi. Mana absissasini topamiz. Ana m nuqtaning absissasi kosinus alfa bilan belgilangan. Kosinus alfa. Demak, alfa burchagining kosinusi unga mos keluvchi m alfa nuqtaning absissasi. Endi bizga minus 1, 1 oralig'idan olingan ixtiyoriy a soni berilgan bo'lsin. Bu sonning arkkosinusini rasmda ifodalash uchun dastlab biz quyidagi yarim aylanani olamiz. Ya'ni birlik aylananing yuqoridagi qismi, yuqori qismi. Va yarim aylanani olamiz. Va x teng a to'g'ri chizig'ini o'tkazamiz. Mana x teng a to'g'ri chizig'i o'tkazilyapti. Mana o'tkazildi. X teng a to'g'ri chizig'i o'tkazildi mana. X o'qini mana a nuqtada kesib o'tyapti. Absissasi a ga teng bo'lgan nuqtada. Bu to'g'ri chiziq yarim aylanani faqat bitta nuqtada kesib o'tadi. Mana belgilangan bu nuqta m alfa bilan belgilangan. Aylanadagi har bitta nuqtaga cheksiz ko'p nuqta, cheksiz ko'p burchak mos keladi. Lekin mana bu m alfa nuqtaga 0 pi oralig'iga tegishli yagona bitta alfa burchak mos keladi. Mana uni rasmda ko'ramiz. Mana alfa burchak m alfa nuqtaga, aylanadagi m alfa nuqtaga 0 pi oralig'idan olingan bitta alfa burchak mos keladi. Mana shu alfa burchak arkkosinus a bo'ladi. Nima uchun? Chunki mana alfa burchakka m alfa mos kelyapti, m alfa nuqta mos kelyapti. M alfaning absissasi kosinus alfaga teng. Demak a teng kosinus alfa mana bu tenglik bajarilyapti. İkinciden tanlab olishimizga ko'ra alfa burchak 0 va pi burchaklar orasida, 0 va pi orasida. Demak, mana bu ikkita shart bajarilganligi sababli arkkosinusning ta'rifiga ko'ra alfa arkkosinus a ga teng bo'ladi. Endi a sonining turli qiymatlariga mos keluvchi a nuqtalarini ko'raylik. Arkkosinus qiymatlarini ko'raylik. Mana a minus 1 bilan 1 orasida o'zgaryapti. Mana alfa burchak. Mana alfa burchak arkkosinus a ga teng. Mana a sonining arkkosinusi alfa burchak. Demak, mana shuni eslab qolishimiz kerak. Alfa burchak 0 va pi orasida. Arkkosinus a da alfa burchak 0 va pi orasida. P
pi'den katta bo'la olmaydi, noldan kichik bo'la olmaydi. Endi arkkosinus a'ni rasmda tasvirlash uchun ikkinchi xil yo'lni keltiramiz. Bu yo'lda biz kosinus x funksiyasining grafikidan foydalanamiz. Mana rasmda kosinus x funksiyasining grafiki tasvirlangan. Bundan tashqari kosinus x funksiyasining 0 pi oralig'idagi grafiki ham tasvirlangan. Mana ko'k rangda keltirilgan. Endi minus 1, 1 oralig'idan ixtiyoriy a sonini olamiz va y teng a to'g'ri chizig'ini o'tkazamiz. Mana to'g'ri chiziq o'tkazilgan. Bu to'g'ri chiziq kosinus x funksiyasining 0 pi oralig'idagi grafikini, mana bu ko'k grafikini faqat bitta nuqtada kesib o'tadi. Bu nuqta a bilan belgilangan. Shu alfa burchak arkkosinus a'ga teng bo'ladi. Ya'ni mana bu tenglik bajariladi. Nima uchun? Chunki kosinus alfa, ya'ni a nuqtaning ordinatasi kosinus alfa a'ga teng. Chunki y teng a to'g'ri chizig'idan kesishayotganligi uchun ordinata a'ga teng bo'ladi. Ikkinchidan alfa burchak 0 pi oralig'iga tegishli. Ya'ni mana bu shart bajarilyapti. Mana bu shart bajarilyapti va kosinus alfa a'ga teng. Mana bu shart bajarilyapti. Shu ikkita shart bajarilganligi sababli arkkosinusning ta'rifiga ko'ra alfa teng arkkosinus a bo'ladi. Endi turli a larga mos keluvchi burchaklarni ko'rib chiqaylik. Mana a minus 1 dan 1 gacha oralig'ida, minus 1 1 oralig'ida o'zgaryapti. Mana unga mos keluvchi a nuqtani grafikda ko'ryapmiz. A nuqtaning absissasi alfa burchak. Alfa burchak arkkosinus a ga teng.